Ato ibn Abu Raboh rivoyat qiladilar. Ibn Abbos, senga bir jannatda ayolni ko'rsataymi? Dedi. Men ha dedim. Ibn Abbos, mana shu qora tanli ayol dedi. O'sha xotin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam huzurlariga borib, men go'xo xushimdan ketib, go'xo o'zimga kelib turaman. Alloh taologa iltijo aylab meni duo qiling. Dardimga shifo bersin, dedi. Janob Rasululloh, istasang sabr toqat qilgin. Jannatga kirursan. Istasang duo aylay. Alloh taolo senga shifo ato etgay, deb javob qildilar. Ayol, yaxshisi sabr qilganim afzal, duo qiling, dardimdan forig' bo'lmay, deb aytdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam duo qildilar. Ato ibn Abu Raboh ibn Yazidga bunday dedi. Men Ummu Zufarni ko'rganman. U novcha, qora tanli ayol bo'lib, o'shanda Ka'baning devoriga suyanib turgan edi. Imom Buxoriy rivoyati.